Iya, assalomu alaykum, usta aka. Charchamayapsizmi? Tegilar tortib, aka. Qalay bo'lyapti, akalar? Ro'zalarda o'ta go'zal bo'lyapti. Juda go'zal bo'lyapti. Dangasalarga, ha, dangasalar yotaveradi, ro'zani tutib qo'yib hali ishlamasdan. Mashalloh. Ishlab yursa, o'zini ham qiynash kerakda. Bu metri nechi puldan bo'lyapti, usta aka, buni? Ha, teganimi? Tegan metrlari. Tegan metr har xil. 120 mingdan 100 dollargacha bor. Ha, ketaveradi, a? Sifatga bog'liq. Qarab. Tanlash bo'laveradi. Katta kichkinasiga qarab. Ro'za ayomlarida nimalar bormi? Chegirmalar? Chegirmalar bor. Aksiya. O'ta go'zal. Nima qo'shiladi, aka, bunga? Ya, semiz. Va e'tibor va mehr, a, aka. O'ta go'zal mehr kerak. Ya yo'q. Mana. Bo'lmoq. Ha, semasi. Svязь. Ha. Bo'laveradi, aka. Bo'ladimi, axir? Ha, gap yo'q. Ijodingizga gap yo'q, aka. Hunaringizga. 70% bitgan holatda. Ha, bu 70% bitgan holat, a? Черный. Ha. Mana usta akamiz mana ana yamoq samoq qilib kelyapti ekan. Ha, gap yo'q. Bugun bitar ekan, aka. Лайк, подписка bosinglar, bosadi. Hali kibri borlar bosmay qo'yaversin. Bo'laveradi.